Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, men xavfsizlik kuzatib borayotganlar, hurmatli obunachilar. Bugungi video obzor Yakkasaroy tumani Rakat boshida joylashgan 5 uy 2 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 600 kvadrat metr, 3 urvindan iborat. 5 uy 2 sotuv hovlini 2 sotkasiga imorat tushgan. Har birta qavati 200 kvadrat metrni. 5 ta xona, 2 ta holi bor. Hovlida kattagina basen. Bu mana ko'rib turgan joyingiz kirpga urish. Yaxshiroq ko'rsataman. İmoratda umumiy ko'rinishi, hovlidagi basen, basenning razmeri uzunasiga 8 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Bu joyda katta basen va oldida mana jacuzzi var. Hovlida letnik kuxna joylashgan, hozir ko'rsatdim. Bu joyda hojatxona va zakriti garaj. Garaj ham kattagina, ikkita katta mashina bemalol sig'adigan joyi bor. Avtomat darvozalar o'rnatilgan. İçiga kiramiz, bu joyda xol va zal joylashgan. O'ng tarafda oshxona, gostevaya spalniya va sanuzel. Oshxonadan boshlaymiz. Oshxonaning ko'rinishi kuxna, garnitur va texnikalar bilan jihozlangan. Bu joyda razlijnoy panoramali oynalar o'rnatilgan. Birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Va mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Uy 3 o'rindan iborat, podval va birinchi, ikkinchi qavat. Bu joyda hozir video davomida bu joylarni ham ko'rsatamiz. Endi zalga kiramiz. Mana zal ko'rinish. Zalda razmeri uzunasiga 11 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Patologga balandligi 3 metr 30 santimetr. Bu joyda ham katta panoramali oyna o'rnatilgan. Zalda bu joyda orqa hovliga chiqiladi. Endi uyi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Demak, birinchi qavatda xol, gostevaya spalniya, sanuzel, oshxona, zal va orqa hovliga o'tish uchun joy qoldirilgan. Uyi ikkinchi qavatida 3 ta spalniya komnata bor va xol.
Bu joyda ikkita spalniya komnata va sanuzel bor. İkinci qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Spalniya komnata. Bu spalniya komnatasining razmeri uzunligiga 6 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Bu joydan balkonga chiqsa bo'ladigan joy bor. Va ota-onalar uchun ajratilgan katta spalniya komnata. Bu xonaning ichida alohida o'zining yuvinish xonasi mavjud. Garderob uchun ajratilgan joyi. Va sanuzel. Demek ikinci qavatda 3ta spalniya komnata, 2ta sanuzel bo'ldi. Endi uy podvol qismiga tushamiz. Uy podvol qismi 3ta xonadan iborat. Davlatli kinoteatr, trenajyorniga mo'ljallangan alohida xolodnoy komnatasi bor. Mana bu podvol qismiga tushib qolamiz. Davlatli kinoteatrga mo'ljallangan xona. Bu joyda 4.5 ga 4 razmerli bir xona qoldirilgan. Bu joyda kafelni joylashgan. Basseynni filtri, napolni atapetilni kotel, boiler. Bu joyda xolodnoy komnata. Demak, bu joy Yakkasaroy tumani Rakat boshida joylashgan 502 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 600 kvadrat metr, 5ta xonadan iborat. Hovlida kattagina basen, zakriti garaj va letniy kuxnyasi bor. Uyga qiziqqanlar telefon raqamini yozib qo'yamiz. Bemalol shu telefon raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Hammaga omadli xarid tilab qolamiz.